Selamun aleyküm az dostlar, selamlar az oğutluluşa. Bugün gördüm, satıladığın şivet var orada sigir. Bitti sigir, iki de boğazımız boş. Bunların ahna olsun ayeti bortladı. Bu videoya mahkeci güzeldi bu arada video. Aksa like basıp abone olup, konuşan başlayı soruyemiz. Bugün hafta günü ge. Şembe sanamız 2 sentyabr 2023 yıl. Manzılımız Andijon viloyati Shahrixon tumani. Ko'rib turgan nomlarini oxirida uzoq aytib o'tdilar. Qani o'zan boshlar deydi og'a. Selamun aleyküm, yaxshimisiz? Boğazdan başladık. Birinci bölüm en kattası şu olsa gerek o En kattası hem şu, polonu hem şu. Zor eken canı var. Bu neçen sınıf tukadı? Üçüncü sınıf tukadı. Kürakını görüyor musunuz? Evet. Kürak yetkisi de ondan Alt kürak oldu. Kürak, alt kürak. Sekiz kürak bu. Alt kürak var. Kürak yetkisi giyen sekiz kürak. Yılından önce sohbu yaptı. Bu yeniden sosa gerek. Yeniden sonra. Dokulası. Tahminen 10 günde atıra tukadı dokulası. Tahmin kılıçdışı. Bu yeniden 1.35. Aşağı tarafta çıkardı, yoğunluk, yoğunluk kendine vardı. 10 günde tarafı tokadı yoğun. Şivet parodanı küçülü giden de gelirler ki. Ne oldu? Ye bir iş yaşlı mı? Cevap. Ye bir iş, sana olmadı ki nüksan yok ha? Nüksan yok. Ama nüksan yok ha? Yürüştürük işi, ye yap yok. Doğrusu külünü yok yani, idişteyim köprüsüler. Yeni bu, sütüyem, özüye karagende mol, idişeyim yakışı. Sütüyem yakışı birse göre ya? Haa, bir ha. Köylere hemşire olalım. Hamas işliydi. İşliydi. Köylere hemşireydi de okulası. Tanrı canı sağ. Moğolda nüksanı yok. Yüreğine atıldı. Hani açmak uzat buyurum. Açı verir. Ana bulursun bu insan. Açı lağımız mı iken? Açı alsak kürsat kenarımız makul. İçin kür olur aslılar. Sekiz kür mi yedi bu? Ne oldu kür önünde? Bu ne çıpı bu ne? Bu ne? Tamam. Bunu getir oraya. Arzun oraya. Yakın okulu bakayım öncelikle. Ali Balan'da işte. 22. 22. Kamı bor. Kamı bor. Kamı bor. Dastakalar. Dastakalar içide. Qaygacha da ichiga, ichida. Vodi bo'lib turadi. O'zbekiston bo'lib. O'zbekiston bo'yicha ham mashhur. Bo'laram? Bo'laradi. Bo'laradi-da. O'zbekiston bo'lib dastakasi ichida qaytaravering aka. Qaytaravering. 22 million. 20 million desa bo'ladimi? Kami so'rashyapsan kamini. 20 million 500 ming so'm. Bo'ladimi? Bo'ladi. Dastakalar shash holatda qoladi. O'ylanganlarga to'g'riman belib olam kelishilsa. Pulun kelisi. Kelisi bo'ldi. Dur beraveraman. Ya'ni dollarga kelishladi. O'ylanganlarga mabodo. Ammo haqiqatda endi Alloh biladi, balki ikkita tug'ar, balki bitta, balki nomva zo'rdan tug'ar. Xudo shu kelishilgandek to'dir beraveradi, agar kelsalar. Telefon qilaverasizlar, lekin mol sifatiga gap yo'q. Turishni ham ko'p tursizlar, turishi ham joyida. Yirligi yirimol lekin janoblar. Endi vesiniga aytmay qo'yaylik, bo'yni aytdik, lekin yiri katta mol. Arzon qilib beriladi, e'tiborchi zo'r ekan. Tutaylari ham chiroyliq. Bitta joyda ekan. Navbatdagi shivetimiz. Qirg'izistondan kelgan ekan bu. Qirg'izistondan kelgan pechatlari bor. Bu suti bormi hozir? Bor, 5 litr, 6 litr. 5-6 litr sut. Qonida ham bor. Necha oylik? 4 oyda boring. 4 oylik. 4 oy. Anomi yo gumonmi? Endi olganda, aytnazib olganda. Ha, lekin u tekshirib ko'rilmagan-a? Men tekshirib ko'rganman. Ha, demak gumonda. Gumon, endi 4 oylik. Ustiga javob 5 litr. 5 litr suti bor. Agarda momoda bo'g'oz bo'lsa 5 oylik bo'ladi. Ha, 5 oylik deyilgan. Nechinchisi tug'adi agar momoda bo'g'oz bo'lib tug'sa? Ikkinchisini tug'adi. 6 ta buning. 6 kilo ham ko'rsatib beramiz. Buni ham bo'yi hozirgindan qayib. Buni ham yo'g'onligi yo'g'on ekan, tug'oshi yaxshisidan. Xudo xolasa 5 litr suti bor. Buni bolasi yo'q. Qirg'izistondan kelgan. Yuvoshligi yuvosh, ha? Yuvosh. Odam tanlamaydimi? Yo'q, hech narsa. Odam tanlamaydi, yuvosh ekan jonavar. Chiroyliq shved ekan bu ham. Dog'alasi mana suvlardan deganlarga bolasi yo'g'idan, chiroyligidan qisir endashi gumon. Bo'g'ozga ham qisirga ham narsa deyish qiyin. Yurish turishida ko'rinishda nuqsoni yo'q. Ichini ham ko'rib ko'ramizmi? Aniq qilib ko'raylik. Endi gumon to'g'risi tekshirib olsa bo'ladi, lekin tekshirib olsa bo'laveradi. Nima yoki bu 4 oy 5 oylik gumonni qo'llamas, apparat aniq aytadi xolasa. Yuragini ko'rib qo'ysak, yuragi 6 kurak. 8 ta. Bo'lyapti. 8-inchisi chiqdi. 8-inchisi chiqyapti. Ikkinchi bormi bu doholasi? Doholasi ikkinchisi. Puli nechmi buni? Bolasi yo'qdi. Yaqinroq qilib aytavering. 16 bersin. Yaqinroq aytavering. 15 bersin bu. Kami bor-a? Ha, kami. Dastavkasichi? Dastavkasi ichida bo'laveradi. Bo'laveradi shu O'zbekiston bo'lyaptimi? 14 deydi, kami so'rash bo'lsa. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. 14 berganmi o'sha yerda? O'sha yerda bo'lgan yo'q. Degan yo'q. Ha, bo'pti, kamini kelishlar-da. Telefon qilaverasizlar, mana 15 million so'm kam bor. Xudo xohlasa. Xohlasa yurish turishida ko'rinishda nuqsoni yo'q. Ozgina u belida shilingan joyi bor ekan, lekin u oldinroq shilinganmi? Piti ketgan ekan, u ich bo'lamasam. Mana u je bo'lsa bo'ladi. Ormayaptiki, u ich bo'la bo'lmagan yo'q. Lekin nuqson chiroq, o'ta baquvvat mol ekan. E'tiborchi yaxshi. Bo'yi 1.35 atrofi chiqadi, balki ozmon oshiq ham bo'lishi mumkin. Oshiq bo'lishi ham mumkin. Tutalari ham chiroqli.
yuvaşlığı gap yok. Doğrusu 5 litre sütke, yumonga, bu 5 razmeri yem bora gen. 5 bu 5 5 oli bo'g'oz degani ham bo'lsa ajoyimas. 5 oli bo'g'oz 5 litr sut bor. Ham yo'g'i 5 ekani. Xohlasa pulni ham arzon qilib beriladi, limon qilib olasizlar. Xolas xunajin shvetadan deganlarga inasi kashtan, kashtan rangida sigir ekan. Xolas lekin dadil beribdi. Xolas zo'r beribdi, chiroqliq berib janob. Sog'olangan holatimi hozir? Xola necha kunlik bu? Payshanbaga tug'ildi. Payshanba bo'lsa bugun shanba 2 kunlik. Xolas zo'r beribdi, dadil beribdi anchalar. Kestemasin bolası. İhtiyat bol, ihtiyat bol. Bolası anca dadil bergen, endi dadillashayotgan ko'p do'stlar shololigi sifati yetib oshi zo'r ekan. Nechinchi? Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. Kurak 8 ta. Ko'ramiz, ha. Bo'y buniki ham hozirgilardan ashovatmas farq qilish mumkin, bir xil deyarli ingichkaroq, lekin ulardan ko'ra ozgina. Bir paqam yo'q, endi ba'zi yo'g'onlashadi. Yo'g'onlashadi, to'g'risi. Nechta sut beryapti o'g'izi, sog'ildimi? O'g'izda hozir biz 7 litr, 6 litr beryapti. Endi faqat qohlat yoqmadi. Dadil sog'ilgan. Bolasi ham menda bor-bor sog'ayapti. Aha. Tishni ko'rpayamizmi? Ko'ralamizmi ekan? Ko'ralamizmi? 8 ta deyarli ko'ralimiz ekan. Xo'p, 8 ta qiziqqanlarga nima qilinadi? Ko'rinadi. Bolasi mana 3-chi bolasi, kuragi 6 ta yoki 8 ta deyilyapti. 6 litr, 7 litr sog'oldi o'g'iz, dadil sog'olgan yo'q deyildi. Yurishda shunda ko'rinishda nuqson yo'q bolasi, lekin chiroyli. Dog'lasa moldan nuqson yo'q, ha? Yuvoshligi, yeb ichishi joydami? Salomligi. Pulini nech bo'y yana bolani? Arzon qilib ayting. Yaqinroq. Yo'q, bo'ladigan qilib yaqin qilib ayting. Endi deb. Nech pul? Yo'q, yaqinroq ayting. Necha? 18. 18. Bog'lasa bunda ham dastakalari bor. Bor. Xo'sh, O'zbekiston bo'ylab bo'lyapti dastakalar? Yo'q, buniki bor. Yo'q. O'zbekiston bo'ylab emas. Bo'pti, 17 deylik, hamma so'rashib olsin. 17 deylik, hamma so'rashib olsin. Yo'q, 17. Bo'lmaydi. 17 bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. 18 kami kelishib olasizlar. Bo'laveradi. Bo'lasiz, lekin xohlasa nuqsoni yo'q. Endi yaxshi baqqa odamni qo'lga tushsa, xohlasa sutga kirsa. Endi baqsa, vaqt sutni zo'r beradi. Beramı? Ha. Dadil beradi. Kerak, kerak. To'r. Bo'lasiz. Bo'lasiz, lekin zo'r beribdi. Bo'lasiz, urug' qo'shgan jonivor. Bo'ldi, bo'ldi, bir nuqson qolmagan. Xohlasa ham yo'g'i tanjoni pokiza bo'lgan, ha. Ha. O'z sog'ib ichsizdan boshqaga sog'ib ichsa ham xohlasa nuqson ko'rinmaydi. Keliniz olib qolamiz. Unimizga qolib olsin deb, ye, ammo nopol ursa. Yaxshi sigir ekanda. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'sini tilimoq so'rasizlar, mana sigir ishqovozlariga bitta bolasi zo'ridan, chiroqligidan 18 million baho aytildi. Sutini xohlasa yaxshi kirib qolsa, endi hozir bugun 2 kunlik bo'lgan bo'lsa, o'g'izda. O'g'iz, o'g'izlar, o'g'izlar. 10 tadan oshib beradi-da bu gagasiga. 10 tadan oshib beradi. 10 tadan oshib berishiga to'g'risi ko'pchiligim ko'rar, men bilyapti shekilli, lekin polvon ajoyib emas bir anchalar oshib bersa. Zo'r bo'lsa, oxiriga qarab beraveradi. Mana shunga o'xshaganlarda olaman deganlarga videoni podlitsa qilib qo'ysalar, xatarlarga yordam bo'ladi. Keyinroq ko'ryapti lekin bo'ladi shunaqalari. Bo'lib turadi. Bo'lib turadi. Telefonlashaverasizlar. Bundan bag'ri xolasa bo'ladi. Topiladi. Cho'ronlaridan, naqa ishonchlaridan degan qiziqqanlarga lakasini tashab beraveramizmi? Uzoqdan kelaman deganlar lakasini tashab beraveradi. Telefon nomerda ayting qiziqqanlarga. 200 nomer. Hozir. Ularga telefon nomer 94 lik 897 897 1791 1791 o'sha yetadi. Yetadi. Telegram WhatsApplar bor. Bor. Hammasi bor. Telegram WhatsApplar bor. Yozsalaringiz ham, telefon qilsangiz ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Anaqalaridan so'raganlarga mana videoni podlitsa qilib qo'ysalar, yoqadigan umiddamiz. Xudo xolasa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bo'lasiz, lekin chiroqli ekan.